Tushda kechgan umrlar. O'tkir Hoshimovning Tushda kechgan umrlar romani inson taqdiri, urush fojiasi va adolatsiz tuzum asoratlarini chuqur yoritgan asardir. Romanda Afg'oniston urushi voqealari orqali yosh yigitlarning orzu-umidlari qanday barbod bo'lgani, ularning umri go'yo tush kabi mazmunsiz va iztirobli kechgani tasvirlanadi. Asarning asosiy g'oyasi inson qadri hamma narsadan ulug' ekani, har qanday siyosiy manfaatlardan ustun turishi kerakligidir. Muallif qahramonlar ruhiy kechirmalari orqali vijdon, burch, vatanparvarlik va insoniylik masalalarini ko'tarib chiqadi. Bu asar harbiy xizmatchilar uchun katta ma'naviy ahamiyatga ega. U avvalo vatan himoyasi muqaddas burch ekanligini anglatadi. Biroq shu bilan birga urushning ayanchli oqibatlari haqida o'ylashga majbur qiladi. Asar askarni faqat jismonan emas, ma'nan ham baquvvat bo'lishga, har qanday sharoitda insoniylikni saqlab qolishga undaydi. Shuningdek, u tinchlikni qadriga yetish, vijdon bilan ish tutish va mas'uliyatni chuqur his etish kabi fazilatlarni tarbiyalaydi. Tushda kechgan umrlar romani insonni o'ylashga, hayotni haqiqiy qimmatini anglashga chorlaydigan asar sifatida har bir harbiy xizmatchi uchun muhim saboq manbai hisoblanadi. Asar inson va vaqt munosabati, xotira va voqelik uyg'unligi, ruhiy izlanish va ma'naviy yetuklikni markazga qo'ygan psixologik falsafiy roman bo'lib, o'quvchi uchun hayot qadri, tarixiy xotira, milliy o'zlik va shaxsiy mas'uliyat haqida chuqur mushohada manbaidir. Harbiy xizmatchi uchun burchga sadoqat, vaqt qadrini anglash, ruhiy barqarorlik va ma'naviy yetuklikni mustahkamlovchi qo'llanma vazifasini bajara oladi. Shu jihatdan asar nafaqat badiiy qimmatga, balki tarbiyaviy va ma'naviy ahamiyatga ega bo'lgan muhim adabiy vosita sifatida baholanadi. Sizlarga ham aziz kitobxonlar, O'tkir Hoshimovning Tushda kechgan umrlar romanini o'qishingizni tavsiya qilaman.